Azob mı? Azob sevgisiz. Hayot mı? Hayot sevgisiz. Javobsiz bo'lsa muhabbat, jannat ham, do'zox sevgisiz. Oximdan zorim o'tkaydir, bo'g'zimda jonim qotkaydir. Tunim kunni unutkaydir, armon bo'lsa muhabbat. Dunyo ko'rinar vafosiz, dodu faryodim sadosiz, dardlarim qolar davosiz, yolg'on bo'lsa muhabbat. Hayotim go'yo g'urbatdir, yorug' olamim zulmatdir, har zamonim beshafqatdir, qon yig'lasa muhabbat. Bo'laman telba devona, o'zimga yot begona, men kimga bo'lmay parvona, sarson etsa muhabbat.